Assalomu alaykum. Ko'plar ichib bo'ldik. Ko'p lattelar bilan Hasanni yangi showroom ochgan joyga keldik. Bu hali oxirigacha bitmagan variant. Ko'rsatib ko'rganlarda ko'rsatib. Ahmadlarni ko'rsatib. Hali bu yerda dekorlari bor. Qilishyapti. Birinchi mehmon men bo'ldim, bu yerda. Birinchi mehmon men bo'lib, очень вот как в Европе. Ham kelasiz, narsani qilasiz, ham choyingizni qilasiz. Ну, наверное, здесь kichkina tug'ilgan kunlarni qilib bo'lsa kerak, endi ham bor. Chunki men bilaman, детский haligi 5 cho'ytasini qilgisi keladi. Bunaqasini qilgisi. Juda uyutli, chiroyli joy bo'libdi. Nevarlar bilan kelib o'tiradigan joy bo'libdi. Hech nimaga yoqdi. Помимо того, что будут оформлять здесь, to'ylarga оформление, обсужденияsi bo'ladi. Maytda showroom qilishadi, nima qanaqa idish tovoqlari bo'ladi, ko'pgina. Monitor bo'ladi.